Endi bu bloklarni endi hozir men sindirolmayman, chunki toshli kirkada sindirib bo'lmaydi. Va suv emas, lava beringlar, lava, suv emas. To'liq setmikin ish qilib? Да, do'stlar, to'liq set ekan, hammasini olaman. Ana kiyib olsam, to'q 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 bo'ldi, do'stlar. Endi buni sehrlasamlar bo'ldi, do'stlarim. Endi ketdi. Endi ikkinchi orol, Lapis orolchasi ekanmi, xullas bilmadim. Ashu orolchaga go, bunaqa qo'yib turay buni. Ana. Endi pechkadan temirlarni olsam. Pechkadan temirlarni olaman. Keyin hop, endi nima? Kirka yasayman. Iya, nima yo'q u? Taxta. Cho'p. Endi do'stlar, xatolik ham yuz berib turadi, endi xafa bo'lmaysizlar. Sandiqni ocholmayapman mana do'stlar. Hozir suvni qo'yib qo'yaman lapis bilan. Mana 9 ta nima yetadi, endi bitta kirka yasayman. Endi bu orolchaga go desam, yana bitta nima yasab, endi unga nima kerak do'stlar? Nima deydi? Blok. Endi shunga blok olamiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosamiz keyin do'stlar. Ko'p blok kerak. Do'stlar, kanalga obuna bo'lamiz, like bosamiz, iltimos, legendasizlar u do'stlarim. Mana endi pishqilib buni oxiri bormikin, a? Yergacha keldingizmi? Bilmadim. Like bosdinglarmikin, a? Do'stlar, mana shuni bilaman, sizlar javob like bosmagansizlar, iltimos bosib qo'yinglar. Qiynalib video olyapmiz mayda. Mana yetib qolsa kerak 44 ta blok. Qani ketdik. Bu yoqqa qo'yib olsam ketdik endi. 1 2 3 4. Xullas do'stlarim, kanalga obuna bo'lib like bosinglar deb necha marta aytdim. Ashuni kommentga ham yozib yuborasizlar. Ha, aytgancha bu joyni zo'r qo'shiq bilan ko'rasizlar. Ketdi. Lapisdan bo'lmasmidi? Boshqa narsadanmi? Yo'q, darajam bor do'stlar, 4 daraja. Yetmayapti do'stlar. Yo'q, daraja yetmayapti ekan. Xullas bilmadim do'stlar. Ovozim eshitilyaptimi bilmayapman. Qo'shiqda bu qo'shiqning o'rtasida gapiryapman. Mana kirgani ham sehrlab bo'lmayapti. Qo'shiq tugab bo'pti-ku, men ovozim eshitilyaptimi deyman. Xullas endi sehrlab bo'lmasa ham do'stlar, oxirgi TNTlik orolga boramiz do'stlar. Ungacha blok kavlaymiz. Blok, agar men o'lib ketsam, shu joyda video o'z nihoyasiga yetadi do'stlar. O'lmasam oxirigacha boramiz do'stlar. Nimaga sehrlab bo'lmadi do'stlar? Komment yozib ketinglar. Yo'q, unaqa nimadan emas. Men darajam yetmadimikin? 4 daraja. Mana shu bloklar yetib qolsa kerak. Nechta ekan o'zi? 47 ta yetadi do'stlar, yetadi. Yetib ham oshib qolsa kerak. Ketdi do'stlar, ketdi. Mana do'stlar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Davay do'stlar, 50 ta bo'laylik. Stream qilamiz, stream. Asla like bosmasanglar, obuna bo'lmasanglar qanday stream qilamiz? Do'stlar. Mana ikkita orolchaga bordik. Bu videoda ikkinchi qismi ham chiqsinmi yo chiqmasinmi do'stlar? Mana bu 4 bor ekan. TNTlik orolcha. Opana, tortga yeb oldik. Vau, mana bu kiyimlar bu bir tiyinga qimmat endi bular. Olmay qo'yaman, tort yeb, video nihoyasiga yetadi, do'stlar. Hozir tort yeb, qorin to'yg'izib olaylik. Bo'ldi, do'stlar. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Bek Minecraft bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Iltimos, do'stlar.